sumka hozir 100% O'zbekistonda tayyorlanadi. Angliyaga, Londonga eksport qilyapmiz. Hozir bu qolgan davlatlarning paxta sumkasiga qaraganda bizaniki sifati ancha yaxshiligi uchun, narxlari qulay bo'lgani uchun hozir mana endi уже Angliyadan ham qiziqishlar bildirishdi. Shunga Angliyada eng ko'p sotish bo'yicha shu kompaniya bor. Notting Hill Gates degan, shular bir oyda 10 mingtacha sotadi shu narsadan. Chunki turist eng ko'p keladigan ko'chada joylashgan bular. Shular bilan hozir kontrakt qildik, уже predoplata hamma narsani qilishdi. Endi shuni hozir yo'lga qo'yamiz. Xolisa oylik 10 mingtadan olishmoqchi boshida, keyinchalik agar talabga qarab ko'paytirishmoqchi. Buni biz ikki xil variantda ishlaymiz. Yo biz taklif qilamiz, o'zimiz dizayn, o'zimiz hajmlarni hammasini, yo ulardan so'raymiz. Sizlarda o'z tayyor image yo birorta logo bo'lsa, yo hamma narsani sizlarning nomingizga qilib beramiz, brendingizni ostida qilib deb. Ko'plar shu yo'lni tanlaydi. U yo'ldan ham bu yo'ldan ham ishlayveramiz biz. Keyindan tashqari O'zbekistonda bir kunda 3000 tagacha tayyorlash imkoniyati bor. Bu o'sha kichikroq, o'rtacha sexlarda shuncha tayyorlayapmiz. Endi keyinchalik balki ko'paytirishimiz mumkin tarmog'i. Men buni taklif qilayotgan paytim eng asosan ikkita narsani aytaman. Sifati yaxshi deyman, i narxi arzon, san oladigan joylardan deyman. Keyin sifat qanaqachasiga zo'r bo'lishi mumkin. Hozir Bangladesh, India yaxshi-yu, biz doim shulardan olamiz deydi. Men aytaman, bizaniki pure cotton deyman. Bu degan sof paxtada. Endi qolganlarniki bilan solishtirdim. Misol uchun, bular 15 yildan beri o'zi Bangladesh bilan Indiyadan olar ekan. Va birinchi marta sample tayyorlatib olib kelishim bilan sразу ko'rdi, bo'lib, sen bilan ishlayman, bular bilan to'xtataman deb, o'zi to'xtatib, men bilan kontrakt qildi. Chunki sifati yaxshi. Men ulardan narxini so'rab o'tirmadim. Shunchadan olasan yo shunchadan beramiz demadim. Bizning narx shunaqa dedim. Sразу bo'ldi ishlayman, zo'r narxi ham ma'qul, sifati zo'r dedi. Bu O'zbekistonda o'zi tayyor bo'ladigan narxi endi funtda hisoblab yurdik biz. 1.35 atrofiga tayyor bo'ladi-da. Lekin shu bular bilamiz 1.55 ga kelishdi, chunki o'shaning ichida biz shipping ham including qilganmiz, ichiga olganmiz, yetkazib berish. O'zbekistonda talab bor, lekin bizda hali bunchalik xavotirlanish, ekosumkaga bo'lgan narsalar, ekologiya haqida o'ylash o'zi odamlarda kam ekan. Biz surishtirdik, bunga ehtiyoj kam. Yevropa davlatlarida уже 2022 yildami shu qaysidir qonun bo'yicha hamma davlatda 16-dan 17 davlatda plastik free bo'lish kerak. Plastikdan foydalanmaydi, faqat eco bag ishlatish kerak. Yo, aliga self dissolving deydi, suvga tushsa ham o'zicha yo'qolib ketadigan qog'ozli narsa, setkalar yo sumkalar ishlatish kerak. Shunga o'zi bunga e'tibor ko'p qaratyapmiz.